Bugünkü mavzumuz demek gen muhandislikida hayvonlarning ahamiyati. Biz demek hayvonlarda gen muhandislikida ahamiyatli bo'lgan mol zotlarini, ahamiyatli bo'lgan mol zotlarini olib, uni demak o'sha bachadon qismidagi tuxum hujayrasini ajratib, uni sun'iy urug'lantirishimiz. Ya'ni sun'iy urug'lantirgandan keyin, demak, undan zigota hosil bo'ladi va u hosil bo'lgan zigotani xashakki mollarga, ya'ni ahamiyatsiz bo'lgan mollarga kiritish yordamida ahamiyatli bo'lgan buzoqchilar, ya'ni mollar demak zotlarini yaratishimiz mumkin. Demak, birinchi marta demak o'sha AQShda Monsanto kompaniyasida o'sish gormoni aniqlangan va o'sish gormonida o'sish gormonini hayvonlarga kiritish orqali demak hayvonlardagi sut miqdorini ortishiga erishilgan birinchi marta demak bu tajriba AQShda o'tkazilgan. Va keyinchalik bu tajribalarni demak zigotadagi tayyor ahamiyatli bo'lgan gen kiritilish oqibatida demak bu tajriba sichqon va kalamushlarda o'tkazilgan va ularga zigotaga ahamiyatli bo'lgan gen kiritilib demak sichqonlarni bir necha barobar ko'paytirilishi demak aynan sichqon va kalamushlarda o'tkazilgan. O'zimizda ham Hamidov degan olim demak quyonlarni xuddi shunaqa quyonlarda demak kerakli bo'lgan gen kiritish orqali quyonlarni tez va yirik bo'lgan quyon zotlari demak yaratilgan. 1977-yilda Gordon degan olim baqalarda klonlashni yaratdi va bunda u nima qildi? Baqalardagi tayyor tuxum hujayrasining yadrosini olib tashladi va unga o'sha it baliq ichak hujayrasi yadrosini kiritadi. It baliq ichak hujayrasining yadrosini kiritadi va undan demak yosh baqa rivojlanadi. Bu tajribani dastlab birinchi marta Gordon 1977-yilda aniqlagan. Shundan so'ng demak Rostin tajribasi ketadi. Demak Rostin tajribasigacha oldin demak zigotani yadrosi olib tashlangan va unga demak boshqa o'sha boshqa hujayrani demak yadrosi o'sha transplantatsiya qilingan. Transplantatsiya degan ko'chib o'tkazilgan. Yadro o'tkazilgandan keyin u tuxum hujayrasi hosil bo'lgan, ya'ni zigotadagi tuxum hujayrasini bir o'gay onani bachadoniga kiritish yordamida demak undan xuddi o'sha dastlabki o'sha hujayralarni yadrosiga o'xshash bo'lgan xususiyat demak olingan. Bu demak Rostin tajribasigacha bo'lgan vaqtda o'tkazilgan. 1997-yilda Shotlandiyaning Rostin instituti olimlari demak shunaqa tajriba o'tkazdiki, ular jaydari qo'y zotini hujayrasidan foydalanishdi. Ya'ni ular tuxum hujayrasidan foydalanishdi va uni tuxum hujayrasini olib tashladi. Tuxum hujayrasidagi yadrosini olib tashlaydi va unda ahamiyatli bo'lgan, ya'ni ko'p sut beradigan fin dorset qo'y zotlarini yadrosini shu tuxum hujayraga kiritadi. Bundan demak tuxum hujayra yadroli bo'lib qoladi va bu yadroli bo'lib qolgan tuxum hujayrani bir ona qo'yga kiritgandan keyin undan yana bizga o'sha sersut bo'lgan qo'y zotlari yaratiladi. Demak Rostin tajribasi aynan demak ahamiyatli bo'lgan qo'y zotlarini yaratishdan iborat ekan. 1975-yilga kelib Keller va Menstein degan olimlar shu narsani aniqlashdiki, ular ahamiyatsiz bo'lgan rak kasallik keltirib chiqaruvchi rak hujayralarini, rak hujayralari juda ham tez bo'linish xususiyatiga ega bo'lgan rak hujayralaridan ahamiyatli bo'lgan hujayralar, bizga kerakli bo'lgan limfotsitlar masalan, kerakli bo'lgan hujayralarga kiritish yordamida bizga kerakli bo'lgan hujayralarni juda ham ko'plab marotaba ko'paytirish mumkinligini aniqlashdi. Buni demak limfotsit hujayralariga rak hujayralarini kiritish yordamida biz bilamizki, limfotsit hujayralari tez bo'linmaydi. Rak hujayralari ularga kiritilgandan so'ng esa limfotsit hujayralari ham juda ham tez bo'linish qobiliyatini demak beradi bizga va bu olingan tayyor hujayralar ahamiyatli tez ko'payadigan hujayralar demak gibridomalar ham deyiladi. Gibridoma deb ataladi. Va shundan boramiz. Yadrosini olib tashladi. Yadrosini, ya'ni ularni tuxum hujayralarining yadrosini qabz qilamiz. Bu savollar